Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan. Guys, ushbu video rolikda biz Minecraft lekin aradan epik narsalar beradi. Bizning maqsad esa Warden'ni zabt etish. Qaytgancha kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Azizlar, o'ylaymanki bu challenge'ni yutamiz, chunki Warden biroz seriozniy mob. Wow, ko'ringlar. Biz qayerdan? Bir balandlik ekan. Ehtiyot bo'lish kerak. Ehtiyot bo'lish kerak. Biz qayerdan spawn qildik? Sharshara. To'rttagina yer bloki bor. Shu yerda men spawn qildim. Yet qoyil, sakrasay bo'ladimi? Bu bo'ladi da. Ajoyib. Xo'p, mayli, challenge'imiz boshlandi. Hop. Ketib ketmasam, menimcha bo'lmaydi. Moblar spawn bo'lishga ulgurganmi, yo'qmi bilmadim-u. Lekin bu yer qo'rqinchli joy ekan. Timbola bu yerda epik narsalar yo'q hozircha. Chiqamiz. O'ylayman va umid qilamanki, epik narsalar normalni, chunki Warden padarkamas deb prosta. Ender Dragonni bir amallasa bo'ladi, lekin Warden Kalen spawn qilish niyatim yo'q, halol qilmoqchiman. Так что, xo'p, ko'ramiz. Lekin sharshalarga gap yo'q, prosta idealni. Mayli, tepaga chiqib oldik. Bu Minecraftning eng yangi 1.24 versiyasi. Xo'p, okean. Vau. Odatda bu versiyada katta-katta tog'lar bo'lardi, ana u yerda bormi, yo'qmi bilmadim. Xo'p, tepada sigirlar yuribdi. Nima bo'lgan taqdirda ham Wardenni o'zim uraman. Agar vafot etsam, mayli. Galem malem spawn qilib o'tirmayman. Shunga qarab challenge'da beradigan epik narsalar zo'r bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hech bo'lmaganda Netherite Brania bersa bo'ldi. U yog'i surishib ketamiz u yoq bilan. Xo'sh, odatda o'rmonda bo'ladi-da asarlari. Mana qayerdan spawn qildi? Tovba. Tush pastga. Xo'p, mayli, ana u tomonga o'tib olamiz. Hozircha ovqat olish menimcha to'g'ri bo'lmaydi. Birinchi navbatda menga epik narsalar nimaligini bilish kerak. Shunga qarab keyin ishimizni qilamiz. Agar epik narsalar arziydigan normalni bo'lsa, bo'ldi, challenge'imiz oson bo'ladi. Agar bo'lmaydigan narsalar bo'lsa, bilmadim. Adga borib kelamiz uni zerit olish uchun. Xo'p, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham juda ko'p obunachilarim shu challenge qilishni so'ragandi va biz bu challenge boshladik. Mana bunaqa kollar bir ham yoqmaydi menga. Bot mayli, xo'p, epik narsalar bormi yo'qmi? Epik narsalar bormi yo'qmi? Hozircha yo'q. Tovuqlar ko'ryapman, sigir ko'ryapman. Kelinglarda boshlanishga boshlang'ich predmetlar yasab olamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham taxtadan topor va kirka menimcha menga kerak bo'ladi. Ammo endi taport uchun kerak bo'ladi. Asalarini nima bilandir urish kerak. Qo'lda urish bo'ladi, lekin ko'p vaqt talab qiladi. Xo'p, mayli, qo'ydik. Ajoyib kirka bor va tapor bor. Yaxshi. Xo'sh, yana unda zahar ham bor u. Demak, bizga zaharni ketkazadigan sut. Ne, sutga vaqtda sigir bor u, ammo temir yo'q. Mo'g'ana men bu challenge'ni serverda qilgan edim, lekin server qotdi. Seriozni qotdi-da. Vot necha marta vafot etishimga bir baxtga qoldi, lekin oxirida nimadandir vafot etdim. Da, o'zimmi kamchiligim menimcha. Adashmasam skeletmi yo creepermi, nimadir urdi meni. Xullas, challenge ham to'xtadi. Yo, prosta qotadi-da men shu. Oldiga yuryapman, tap orqadan spam bo'lib qolaman. Bo'ldi, tamom. Juda g'alati va nima deydi, bir odam asabiga o'ynaydigan. Shuning uchun challenge'ni endi o'zim qilishga qaror qildim. Qolgan challenge'larni ham o'zim qilaman. Microlex kirsa kiradi, bo'lmasa bilmadim. Hozir uni kompyuter buzilgan, shuning uchun o'zim qilishga majburman. Mayli, mayli, nima ham qilardik. Etova asalarni topish shunchalik qiyin bo'ladi deb o'ylamagandim. Odatda daraxtda uylari bo'ladi. Nimaga bu safar hech narsa yo'q? Xo'sh. Qo'y ko'ryapman. Shu ham o'sha normalni narsa. Ekinchi bir yaqin. Kravatimiz bor bu degani. Faqat uxlash uchun kerak. Так что 3 ta qo'y, 2 ta bir. 2 va 3 ta. Ajoyib. Xo'p, cho'chqa. O'zlari yo, brat, bu yaqin. Xo'p, azizlar, birinchi epik narsalarimiz. O'ylaymanki, normal narsa beradi. Siz bir o'zingizmisiz yo kimdir? Obsidianmi? Obsidian. Qanaqasiga ikkinchisi menga keldi. Lekin ko'ramiz. Yana urdim. Xo'p, qancha? Poizim bilmadim qancha yo, lekin menimcha tugadi-da. Xo'p, tak, qayerga ketdi u? Tushunmay qoldim. Obsidian, obsidian berdi. Yaxshi. Afsuski biz adga bormaymiz, так что obsidian bizga kerak ham. Jim bo'lib qoldi, qaranglar. Vajohat bilan kelayotgan bitta basharasidan urdim, jim bo'lib qoldim. Urdi.
Aa, no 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 yo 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 canım kalmadı. Bakın tolmadı çünkü kelbese yedim. Koş koş. Yakşayan bunlar öldür müydü? Yakşı. Asıl siz trik kaldım. Mayla, hani endi xom tabakalarni yeb, tayyorlanib keyin boramiz. Bo'lganda ungacha spam bo'lishga ulguradi yana. Kelyapti. Mayla, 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 ikkinchisini nima yeb, nima bor yeyishga? Vot nima, nima, nima? Olma topish bu yerda qiyin. Kadini yeb bo'lmaydi, afsuski, qovoq bizga kerak emas. Bo'lganda galem yasasa bo'ladi. Yo'q, men halol uraman dedim, halol uraman, galem malem yasab o'tirmayman. Vardan halol o'zim uraman. Shunda bir stak obsidian ham berdimi? Demak, data pack biroz xotam to'yga o'xshayapti. Normal narsalar beradi. Kuku. Brat, rostini ayting. Brozizmisiz? O, bitut. Vau! Yarim stak o'qtirgan otini olmadi. Bo'ldi, bo'ldi. Azizlar, ana endi hech narsadan qo'rqmasdan borsak bo'ladi. Bunaqangi narsa berishi juda ajoyib. Xo'p, uyasi qani? Uyasi qani? Adashmasam itlar bor edi, hozir ham bor deyman. Mana shu yerda edi vaqt. Nahot adashgan bo'lsam. Pa-pa-pa-pa. Seriozni qani? Cho'chqani ko'rdimki, mana bu tomonga yurishni boshladim. Shu yerda uyasi bor edi. Mana shu yerdan chiqdimmi, Nargisdan chiqdimmi bilmadim-u. Epic narsalar kerak menga, epic, epic, epic. No. Pa-pa-pa. Yo'q, hozircha nimagadir bekor joydan qochib ketgan ekanman-da. Tayoq yesam o'tirish kerak edi, aylanib bir joyda. Mayli azizlar, mana joyni topolmayman u yerni. Boshqa topishga harakat qilaman, o'ylaymanki tez orada men ara topaman. Umid qilaman shunga. Ana endi bechora tovuqlarga tegmasak ham bo'ladi, chunki yarim stak oltin, o'qtilgan oltin olmamiz bor. Nimagadir xumor qilyapti deb mashina urish. Hali qo'l bilan urib tashlayman. Qo'l bilan emas, o'sha pat bilan urdim. Oh, zombi. Qani zombi? Demak, bu yerda kon bor qayerdadir. Mashina menga kon kerak emas. Shunaqangi epik narsalar turgan vaqtda konga palvo bormi? Yana bitta bo'ri. Hoppa, tepaga chiqib ko'rsak agar, menimcha ishimiz. Oo, ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Endi sakrasak ham bo'ladi, hech narsadan qo'rqmasdan. Shuncha olmam bor. Brat, bu yoqqa keling, dada, siz. Hop. Bu yoqqa joningdan, hop. Yutuba. Bu yoqqa chi? Ur, ur, may, ur. Salto qiladi-yu. Hop, strella berdi. Buni yakansa urishamiz. Vabbo, qaraylar. Temir bloki ham berdi. Hamma narsa mani galam yasashimni xohlayapti-da, prosta. Yo'q, yasamayman dedimmi? Yasamayman. Azizlar, ko'rmaganini ko'rgani qursin ekan, o'zimga polnisti jilesdan hamma narsani yasab tashladim, hatto ketmon ham yasadim bitta. Mayli, kiyib olamiz. Ajoyib. Xo'p, ana endi men mana buni tashlasam bo'ladi. Buni ham tashlaymiz, tashlaymiz. Mana jilezamizga kerak emas. Kerak emas, kerak emas. Bu tursin ham mayli. Mayli, bunisi tursin. Xo'p, bular tursin. Bo'ldi. Qilich, topor, lapatka, ketmon, ajoyib. Kim botibdi? Mayli, yesi shu bitta kravat yasab olamiz. Arlar qani? Nahot uyga kirib ketgan bo'lsa, o'zi uy qayerda? Shu atrofda bo'lishi kerak. Kuku? Mana yu. Ajoyib. Xo'p, mayli, ana shu yerda o'zimiz bitta kravat yasab uxlab olamiz. Xo'p, azizlar, uyg'ondim. Nimagadir arlar chiqmayapti. O'shitta uchib yurgan bo'lish. U, ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Kakras. Qaraylarda paykon bergan, lekin kamonni bermagan. Olamiz. Berasanmi? Tushunmadim. Bo'rilar, bo'rilar. Bu yerda yana bitta bor ekan. Vau, yaxshi, yaxshi. Mana ketmonim qani. Sizlarga spam bo'lishiga sharoitlar berdim. Spam bo'lishiga ko'p. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Tezroq kamon olmasam bo'lmaydi menimcha. Qaraylar, tuba. Itta yugurtiribdi prosta oldidan. Ortidan. Oldidan deb men qanaqasiga oldidan. Boshida oldidan yugurtirdi, o'sha yerda qochib ketdim. Biyaqki. Yomon jonga tegdi. Bor-ku. Ushlab olsam. Mana senga. Uy, o'sha yerda olmam qani, mana olmam qani, olmam, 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 olmam. Ana biyaqki. Bitta tishlab qochishmi, nima balo?
Şunçelik 900 götürürüz. Bir akı gelince yaplaşıp koyalım siz bile. Bunu siyam strela verdi. Kanı kanı. Ana ki. Abzi. Polomangi bergen narsani qaytib qaytib beradi. Borlar ko'ryapman. Bordan epik narsalar beradi qilsam bo'lar ekan. Afsuski u data pack ishlamadi. Nasib bo'lsa kelasida shunaqangi challenge qilish niyatim bor. Boshqa data pack topib o'tkazamiz uni ham. Shuni ursam bo'ladimi o'sha yerda? Yo'q, bo'ldi prosta tak. Tamam. Qaysidir industrial craft ama adashmasam yo boshqa bir beast degan bitta mod bor edi. O'shanda arilarni agar inini ursanglar million das kelardi. Bunda arilar kichkina edi. Bunga o'xshab g'ishta emas edi-da. Bir prosta kap-katta g'ishtga o'xshaydi. G'ishta mayli pena blokka o'xshaydi. Mayli, yo'limizda davom etamiz. Lekin brania bermadi, biroz xafa bo'ldim. Nizirit brania beradimi yo'mi bilmadim-u. Mayli, bir yana 5-6 ta ar urib ko'raman. Agar normal narsa bersa berdi, bermasa bir amallab Vardenni uramiz. Lekin vada, galim ishlatmayman, bo'ldi, tamam. Hop, sigir topdim. Bekinchi bir. To'g'ri, ovqat kerak emas, prosta ta ko'ryapman. Qo'y, qatasman kerak. Bilmadim, nimaga kerak. Prosta trenovka qilyapman-da, arini ko'rsam qana qilib urishimmi? Xo'sh, va tepadan qaralganda hech balo yo'q. Biryozaga sakrab ko'ramiz. Yo'q, atrof jimjit. Qani ana yerda gullar bor-ku, nimaga arlar kelmaydi gullarga? Yomon dangasa bo'lib ketishyapti. Asalni sotib olishsa kerak magazindan, o'zi qilmasdan. Xo'sh, men qaril, ikkitalik gullar chiqdi hatto, lekin arlardan daragam yo'q. Pop. İkitasini ursanglar bo'ldimi, hammasi tugab ketadimi? Birdaniga yana. Vashetta qo'limga gul olib ar u yosini ko'rdim. Arlarni ko'paytirsam ekan. Da, shunday qilaman, vashetta normalni. Xo'p, azizlar, yulduzli onlar yana ar to'xtim bexiga. Alam. Nizirit lapalka, vau. Nechinchi level? 20-chi level. Vau. Ajoyib, bu degani chelimiz osonlashdi. Rahmat. Strelamaz deyindi. Ot nima tashlasin ham strel tashlaman, o'sha 2 stack bor menda. 3-chi stack bu. Mayli, kerak emas narsani tashlab yuborsak bo'ladi. Ovqat menga kerak emas, prosta tak oldim. Yaxshi, bir stack ham yetib ortib toshib ham ketadi kerak bo'lsa. Bu shers tursin mayli. Aha. Obsidian bergani yomon aram qilyapti. Yana yo'q bo'lmapti. Gullar bor ekan bu yerda. Ishchi gul beramiz. O'zi qizil gulga ko'paytmay, sariqga ham bilmadim-ku. Mayli, ikkalasini olib qo'yamiz. Yana bormi? Mana bu yerda ochiq joy ekan. Yaqqol ko'rinish kerak agar bo'lsa. Yo'q, azizlar, bu tomonda hech qanaqangi arlar ko'rmayapman. Uyi ham yo'q asosiysi. U yerda ham spawn bo'lmagan. To'g'ri. Lavan ovoz, lava bor ekan. Qayerdan lavan ovoz kelyapti dedim. Bir qarasa skelet ovozini eshitaman, bir qarasa zombini. Bu versiyada juda ko'p chuqurlar, juda ko'p teshiklar bor. Shulardan chiqadi menimcha. Lekin eng yomoni ari faqat tepada bo'ladi-da. Chiqdi. Naqsa bo'ladi, gul tiqsam bo'ladimi? Ana. Ana senga spawn bo. Ana. Bo'lmadi. Hayır, o zaman opke tamam. La patte de gap yo. Tipo uçup gitmese boldu. Apo. La patken uronu ne işte? 17 ta uronu bor ekan. Bo'ldi, men nima bilan urush bilaman? Trizubes yaxshi, ana trizubes bilan xudo qilsak bo'ladi. Brat, yaxkaningchi. Urmadi bittada. Hop, strela, seriozni. Totem, yaxshi. Va nihoyat normal narsalar berishni boshlayapti. Streladan уже 4-chi stak adashmasam, jonga tegdi strela olish. Trizubes bor yesti, uzoqdan ko'rsak agar otib yuboramiz, prosta basharasiga.
Hoppa. Uyu qayerda? Bu yerde 3 ta ara bor edi, lekin uyini chota ko'rmadim. Mana shu yerda uxlab olamiz. Normal joylar ekan. Tezroq tush pastga jon ketaylik. Xo'p, ana yerda qanaqagidir ochiq kontinent, o'sha yerga borsammi yo bu tomonga chiqib ketsammi bilmadim. Oppo. Qanaqadir moblar ham yo'q, tovba, o'tay desam. Barbi qo'liga keldi. Qani nima qiladi deb o'ylagandim. Mayli, Minecraft'dagi ikkinchi turni ham o'tkazdik. Oy, totemim boru. İşletiş mümkün mas. Varden bilan urushda hali menga as qotadi. Qaranglar, qo'yini bitta udarda uradi. Arani bos. Pushtu, vau, pushturang. Bunaqa topish azizlar Minecraft'da juda şans kam. İkinci marta menga chiqishi, birinchi marta adashmasam challenge boshda chiqqanda qizil kitobga kiritilgan qo'yni o'zim qurib tashladim prosta. Mayli, mana senga. Alamı kimdendir alışım gerek bu. Bu aralar prostata defitsit. Hangi bunca kem bilmadım. Hoppa bilme yapma o şey ki borsam mı ki yo nargi tamam ki borsam mı ki ormanda vrodi ko buluş geri. Lağa çoğunluk çıksam mı ki bilmadım. Yo kelle bor. İşlemesi de kim bor. Bir korkurdum. Şimdi yarım yıl yanıp duradı. Oh, toptum toptum toptum. Bırak bırak. Bırak. Koruyla yaptık. Kek. Top çap verdi bu. İzumrut. Yaxşı. Hop, nə verdi? Şlem. Acayip. Acayip. Yana mı? Abrat ki. Oo, van qoyat mən keman veriş. Van qoyat mən keman aldım. Acayip. Bold, entrezubets mənə unçalıq ham kerakmas. Mana bir yerdə ekan da uyası. Chiqinglar ichidan, davay tezroq. Men mana shu yerda ko'paytirmoqchi edim bularni. Hech qanaqangi rahim ham qo'yib o'tirmayapman, prosta o'rayapman. Bo'ldi, bu safar qo'limda gul bor, ko'paytiramiz, keyin o'ramiz. Mo'g'anda elektra berganda zo'r bo'lardi. Elektra firework berganda allaqachon men qancha ari topgan bo'lardim. Hozir shu yerda vardemlar urushga tayyorman desam bo'ladi, men bitta tezroq ishlayman. Ama yine de keman bor, oltin olma bor, tatem bor, bemalol urushsam bo'ladi. Hayır, ko'ramiz. Tayga, taygada bo'ladimi yo'qmi bilmadim. Hoz bilib olamiz, umid qilamanki bo'ladi. Ya, lekin menimcha oddiy biyomda ko'p boradi arlar. Qo'y. Nimadan? Nimadan joni ketdi? Tikanakdan. Ama yine de keman bor. Uhuhu, normal uğrarken. Ketti, uçup ketti. Prosta tak. Hop, bir yana bir de arın oyunu kordum mu? Nemek? O kordum, da. Arılar kanı bunu. Tepeye çıkamaz mı? Tepeye çıkamaz. Bu alacağız yan bol eken bir korkuk ben mayla. No. Yok. Nemek eder arıları yok. Çıtı galata. Tükmadı. Oh, da. Oh, yes. Acayip. Ohohoho, kakak soğuklamaya gerek edin. Kana. Yok mu? Hop, o kordum. Ay, bu yerdan ursak bo'lmaydi. Nima berganini bilmay qolaman. Ey, vashe ta ko'paytirmoqchi edim. Yaxshi ham esladim. Masalan, prosta urib yubordim. Hop, ari bu yoqqa. Birozing sen yo'q, ko'pchiligim, ko'pchilik bo'lsa zo'r bo'lardi. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. O. Qaraylar, narkomanni qaraylar, bitta gulga sotilib kelyapti ortimdan. Birozimi buni? Şeregin kana, ma. Abba. Kiçe, mana. Bırak, bir akşam. Da. Kolesin narkoman eken. Ma sen gel. Hop. Kana bala kay korsiyle menge. İsmini Kaizo Mlaçi koyamız. Bol da, sizler için bayram together. Hep. Ma sen gel.
kuruldu tepa pas buradan. Bola kay urmasan bo'ldi. Xo'p. Afsuski, temir bloklari bu yerda menda bor edi bu narsa. İkincisi qayerga ketdi? Toba. Bloklarim turibdi. Arin bolajasi? Yo'q. Uyga kirdim bu. Palakat. Men aytdim qayerga ketdi? Bu safar ko'paytirib o'tirmayman. Yaxshiligi bilmagan ekan. Epik narsa tashlab ketsa zo'r bo'ladi. Hop, gullar bor, demak arlar ham bo'lish kerak. Bu narkomanlar mana shu atrofda yuradi odatda. Qana qis. Bo'ldi azizlar, menimcha beradigan hamma narsasi shu. Вообще-то Mizrid Brian полностью berish kerak, adashmasam. Vardenga boshlagan bo'ladi. Bu challenge juda g'alati bo'ldi. Arlar bunaqa zikina bo'ladi deb o'ylamagandim. Har qalay, kanonni otib ko'rdik. Stirli aksigol ketmaydi-da, infinity bor chunki menda. Oo, mana topdim. Ana senga. Xo'p, nima? Trizubets, menda bor u trizubets. Nahot buni bir o'zi bo'lsa. Bir o'zi nima qilib yuribdi bu yerda? Sheriklar qani? Menimcha Karalim tarixidagi eng yana bit. Qanaqasi kerak? Bir taniga pushturang qo'y topdim. Shu holatda. Shunaqangi omadlimanmi yo? Yo, nimadir. Ha, menimcha ana u qo'yning bolasi bo'lsa kerak. Ha, aytayotgan gapim, menimcha kanalning tarixidagi eng nima deydi, zerikarli challenge shu bo'lsa kerak. Prosta tag ar qidirib yuribman. Challenge boshidan beri. Polni nezi branya bo'lmasa ham, хотя бы nagrudnik bersa zo'r bo'lardi. Keyin oltin olmadan ham adashmasam 25 ta yetmaydi. Bilmadim. Staklab stirla berishi biladi. Staklab obsidian berishi biladi. Uuu, черепаха, qaqas mash bu bilan urush azali orzularimdan biri. Prosta da jonga tegishadi. Ket. Xo'p, mayli azizlar, nima qilishni bilmasdan qo'shni kontinentga o'tamiz. Bu yerlar ochiq joylar, bu yerda har bo'ladimi, yo'mi bilmadim, lekin kimdandir aramam olishim kerakman. O, biyakke. Quruqli omadli ekan. Huhuhu, omadi tugadi prosta. Mayli, u bu narsa topaman. Qanaqadir qishloqchami, yoki kemami bir bor bir narsa topishga harakat qilaman. Hozircha hech narsa ko'rinmayapti. Opa, tushdik pastga. U ot. Ot nima beradi o'zi? Qani nariga orolga uchib boradimi yo'qmi? Bordi. Umid qilamanki, bu yerda normalni arlar bor. Gapga tushunadigan, spawn bo'ladigan bo'ldi, kelishim bilan ko'rayapman. Brat, faqat uyingizga kirib ketmang bo'ldi. Brat, to'xtang. O, yana aytib o'rakan. Kechasi. Da. Yana bormi? Yana. Ikkitamisizlar? Mayli. Shunisiga ham shukr. Bor. Bor narsalar qaytadan berdi. Prostadak. Obbo, kech ham tushdi. Mayli, yana bir marta uxlab olamiz. Umid qilamanki, bu yerda yana arlar bor. Kelinglar, vaqtida sana bir 10 ta o'ldiraman, o'shandan keyin Vardenga boramiz. Nima bo'lgan taqdirda ham, nima bergan taqdirda ham desam to'g'ri bo'ladi. O, topdim. Brat, shoshmin. O, yana bitta. Yaxshi. Un qara. Ikkita bor ekan, yaxshi. Oho, totem. Bo'ladi, yomon emas. Bo'ladi. Qani. Shoshma. Bruzizmisiz? Yana bormi? Yo'qmi? Ohoho. Vaqtida prosta deb o'zingiz vafot etar ekan bular. Bittasi tirik. Yana. Shoshu. Qayerdan shuncha arri? Qayerdan shuncha arri? Yana. Firework. Ajoyib. Xo'p, olma. Nima beradi bu swiftness? Swiftness balki menga kerakdir, bilmadim. Oddiy olma. Xo'p, yana nimalar berdi? Men ulgurmadim ko'rishga. Birdaniga bu yerdan bir 10 ta ari chiqib qoldi. 10 ta emas, menimcha 5 ta edi. Xo'p, bittasini tashlab yuboramiz. Labatka kurka beribdi, yaxshi. Ishton bor. Ajoyib. Xo'p, obsidian yana berdi. Black wool kerak emas. Pushti. Mayli, o'turadi. Yer bir stack. Firework. Firework afsuski endi menga kerak emas, chunki elitra yo'q.
osmon gedim. Oh, yana bir yakki. Abo. Hop. Brat, bro, siz misiniz? Ketmon. Nezilikten ketmon. O'zimniki qani. O'zimnikini tashlab yordim. Ah, mana bor ekan. Gulni tashlab olamiz. O, keldi qani. Oltin bloku. Yomonmas, shitda atga borib kelsam ham bo'ladi birovga. Ah, mana bu yerda uyi bor ekan. Tushunarli. Xotini brozi bo'lsa, yana bormi? Yana. Mayli, kelinglar deb bitta Nezerga borib kelamiz. Bilmadim nimaga. Rostadek borgim kelyapti. Temir qoldimi? Hammasini tashlab yubormi? Abbo, hammasini tashlab yuborgan ekanman. Kamo, shit yoqadimi, yo'qmi? Olovku! Bo'lmaydi. Adga bor, bilmaymiz. Mayli azizlar, o'ylaymanki, shu narsalar bilan Vardenni urib bilaman. Shunga umid qilaman. Bo'ldi, ketdik Varden oldiga, tushamiz. Bo'lmaydi. Gravi topdim, jelez topdim, aksiga olib. Oh! Uni turishini qaranglar. Otishamizmi? Ana sanga. Tugmadi. Yomon omadli ekan. O, bala, ana sizga. Ulgurmaysan man urushga. Chunki men Kaizoman, Kaizo haqida eshitganmisan? Sanchi. Kim hozir ovoz chiqardi? O'rgumchi adashmasam. Qayerdan? Ha, bu yerda lava bor ekan. Nima u yorug'lik debman? Xo'p, mayli. Yana bu bular bormi, yo'qmi? Endi mazza qilish boshlagandim. Bir rostadek tugab qoldi. Ha, bu adolatdan emas. Ko'proq bo'lsa zo'r bo'lardi. U ana yerda yo'l bor ekan va ortida esa bo. Mayli. Hozircha Ancient City topganim yo'q. Bir tomonga qarab ketaveramiz. O'tgan safargidek o'ylaymanki chiqib qol. Akiyan. Ayo, chiqki. Qanaqa fizika bu? Oh, kirdik olmos. Afsuski olmos menga kerak emas. Olmos menga kerak emas. Zombimi? Menga hozir g'irilladingmisan? Bitta da ketmadi. Vau. Yomon teris qattiq zombi ekan. Tatib ko'ramizmi? Вроде обычный qattiq emas. Oddiy yumshoq teri. Mayli, shu tomonga qarab ketaveraman. O'ylaymanki bizni boshqa qanaqa surprizda, ya'ni suv kutmayapti. Ancient City bo'lganda, o'xo'xo. Ay, brat, to'xtang, men o'zim mazza qilishim kerak. Vafot etmay faqat. Qanday bolachasi? Buni ham ura olmadim. Qanaqa kun bo'lgan, yet tovba. O, mana, adasi bor ekan. Uhuhu, uchib ketdi prostak. Xo'p, shoxto. Yaxshi. Oppa, tushdik. Bu yerda afsuski arlar spawn bo'lmaydi, bo'lganda zo'r bo'lardi. Shuni qarab ketaveramiz. Ha, sekin yo'l bo'lsa ketasan. Oppa. Oh, mana, normal joyga chiqib oldik. Shaxtadan o'zimga hech narsa kerak emas. Tezroq ancientlarni makon topsam zo'r bo'lardi. Beş zombiler ovoz kelyapti, lekin e'tibor bermasdan yo'rimizda davom etamiz. Gravi, yo'q, gravi emas. Uhuhuhu. Wow! Manzara chiroyliligi. Ko'sha palaklar ham bor ekan. Brat, как раз siz kerak edingiz menga. Siz shu ona san kerak edingiz menga. Sen ham. Uhuhu, uchib ketdi. Nimaga faqat shu tomonga uchadi? Nariga tomonga emas. U hozir ana creeperdan so'rab ko'ramiz. Creeperni himoya qildi qaranglar. Toba. Nu, oh, ketdi. Ajoyib. O, brat, bu yerga kelinchi. Tegmadi. Yomon omad. 2 marta. 2 marta. 3-chisiga qo'ringlar lavani ko'pligini. Bu qayer adga kelib qoldim, toba. Qosta tegdi lava hamma joyda. Hamma joy yonyapti. Yong'in, tupa yong'in. Qaysi Bu qaysi ahmoq jitellar lavan ustiga shaxta quradi. Yonib ketadi-yu.
bilmadim. Nima keldi? Shaxsan JT'lar qolgan deb hisoblayman, bilmadim-u. Lekin baribir ham JT'larning qo'li bor bu yerda, tochni. Bekinchi. Xo'p, azizlar, o'zimga night vision berdim, chunki qorong'ida o'ynab bilaman, lekin sizlarga unchalik ham qiziq bo'lmaydi. Так что, ana endi o'yinimiz normallik ketadi. Chu-chu-chu. Nimaga deb shuncha narsa topdim, lekin ancientlarni hozircha topganim yo'q. Enderman. Ha, buni urib bo'lmaydi, buni faqat lavatga solish kerak. Olmaz, olmaz, juda ko'p ekan. 1, 2, 3. Ajoyib creeper. Mana senga. Tugmadi. Hop. Uhuhuhu. Uu, otishamizmi? Otishamizmi? Davay, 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 davay. Mana senga. Qani kuku? Ah, bo'ldi. Vafot etdi. Afsuski. Hop, redstone ekan, men o'rgimchi deb o'ylabman. Yo'q. Yana qolib ketamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Olmos topdim. Prikolno. İşte olmos men topdim desak ham bo'ladi. Yo'limdan chiqib qolsam. Hop, endi temir. Yana qol. O'tog'a, bu yoqqa kelinchi. Chalg'imasdan yo'limizni davom etamiz. Hop, yana olmos. Olmosning ko'pligini qaranglar, to'g'ri. Kerak bo'lmagan paytda prostadek tonnalab chiqadi. U, spawner. Uhuhu. Yaxshi. Zo'rmisiz? Hop, nimalari bor ekan? Otga braniya, gun cover. Bechora zombilar. To'g'ri narsa ham yo'q ekan. Qo'riqlashga balo bom. Ah, strela bo'ladi, mayda nima bo'ldi? Bəli, yolumuzu davam etəmiz. Redstone. O, qanaqan gedir, qondan çıxıb. Bu yerdən lava var ekan. Hop, juda xəlatlı joylar. Almos görəyəpmən. Nəmgə moblar? Ha, var ekan, var ekan, var ekan. Ana. Ana sənə. Ana sənə. Mana sənə. Mana sənə. Yaman xatişni uşadı deyə mən şu. Prosta xatişni. Urmasam qo'ymayman seni baribir. No. Uni qo'ringlar. Oh. Yaqindan kelib urdim, uramadim. Yo'q, bu biz qidirgan narsa emas. Ancientlar qani? Yo'q, pastroqdami? Pastda menimcha bedrock bor, chunki yana joy bor, bilmadim. Hozir ko'ramiz va bedrock bor. Mayli, yo'limizni davom etamiz. O'ylayman, ikki tez orada chiqdi. Yangi versiyada shuncha qiyin bo'ladi, bo'ylamagandim. Xuddi eski versiyada topish juda oson edi, bu versiyada biroz qiyinlashibdi. Mayli, balki teparoqdadir. Qo'rqpasam bo'lmaydi menimcha. Ha, qornim ochibdi. Olmos chiqadimi ey tova? Sağ qoldek qilib ketardim. Bo'lish kerak bunaqa joylardan. Ammo agar deysan, aslida qo'rqmasam bo'ladi, lekin baribir. Tem menga hozircha kerak. Tapamiz. Hop. Yaxshi. Yana qanaqangidir konga kelib qoldim. Oo, buni qo'y topdim. Qayerda? Orqasidan. No, bilam. O, toptum, şaşmayla, şaşmayla, şaşmayla. Şaşmayla, ooo, toptum. Yaxşı, yaxşı. Hop. Oza, sen 7 metr oldun. Ur, qurmadım ha. Ay, Crazy King etodu, qaysinistir spawn qıradı, qaysinistir spawn qımiydi buranı. Hadi, düşünmadım, o. No? Davay. Qorşa bəliyik qarayma. Ha, qatıb. Mana bu mu? Yo, bu məs mənim işte. Davay. Yerdan bittasi bor ekan. Yo'q, hozir hech qanaqangi reaksiya bo'lmayapti, hech qanaqangi prosta. Hozir mana shuni chiqarish kerak, adashmasam. Osmondachi.
menimcha bunisi ham emas. Qanaqangidir boshqachasi bo'lsa kerak. Xo'sh, teparoqdami? Yo'q. Qanaqangidir g'alati, o'zi qani inchinsin o'zi. Xo'p azizlar, biz mana bu tomondan kelgan bo'lsak, agar demak bu tomonga qarab qovlab ketsamiz, yashatib bu yerda yitirmaslik kerak. Mayli, esa shu yerdan qaytib kelaman. Bir xil level. O, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ancient City'ni o'zini topdim. Amitiz g'ori ham bor ekan. Mana shu yerda ekan. Xo'sh, qani, qani. Qani bizni Warden vacha. O'zim nima bilan uraman men buni? Uni tashlavoramiz, tashlavoramiz, tashlavoramiz. Swiftness bor ekan. Hu, yaxshi. Yaxshi. Hoppa. Hop. Tak, qalichim bor. Mana bumi yo spawn qiladigani? Da, spawn. U. Nimadir eshitdim. O'z tovushlari adashmasam. Hop. Chiq. Da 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 chiqyapti. Faqat tezroq. Uni qoraylar. Qif foyda bu yerda yurish. Ya bor. Mana chiqyapti. Bani xoyat qayerda? Qayerda? Ho, shu yerdan ekan. Men ko'rmasman, tushdim. Urushsam bo'lar ekan. Va nihoyat azizlar, men prosta tag vardan urdim. Yaxshi. Narsalar zo'r ekan, 20-chi level, lapatka ham 20-chi level, lekin uroni 17 ta. Mo'g'inda bu data pakki men qilichini ko'rmadim. Hech qisi yo'q. Asosiysi men challenge yutdim. Yaxshi. No biroz oson bo'ldi menimcha. Chetda hoz mag'lub bo'lsam bo'lardi. 2 ta tatam bor edi, bir balo qilardim. Yana bilmadim. Xo'p, o'ylaymanki challenge'lar yo'qdi. Challenge'ingiz mana shu yerda tugaydi. Barchaga tomosha uchun rahmat. Azizlar, albatta videoga like bosing va izoh qoldiring. Albatta, sundukmi? Albatta barcha kommentariyalaringizni o'qib chiqaman va kelasi videolarda qanaqangi challenge'lar qilishni yozsangiz juda zo'r bo'lardi. Ideyalar bor, juda ko'p, lekin yana bo'lsa yaxshi. Xo'p, qanaqadir damlab regeneratsiya bor ekan-da. Warden bilan urushib kuch qolmagandan, jon qolmagandan keyin chat ichasida bo'ldi, joningiz to'ladi. Ajoyib. Mayli, sizlar nima ham derdim, sizlar bilan Kaizo bo'ldi. Barchaga xayr.